Assalomu alaykum kanalimiz a'zolari. Mana biz Katta Toshbuloqda Sadan tagidamiz. Kimga ehson bor, so'yiladigan qo'ylar kerak bo'lsa, mana shu yerda bor ekan. Hammasi qo'chqor, Dog'istondan kelgan qo'chqorlar ekan. Qurolliqqa boqqani ham bo'laveradi. Qurolliqqacha boqsa bo'ladigan ham, qurolliqqacha boqsa ham bo'ladigan holatlar ekan. Hammasini badani yaxshi ekan. Narxini qimmat emas ekan. Ko'proq oladigan odamga arzonroq qilib berilar ekan. Agar donaga bo'lsa 6 milliondan to'g'ri kelar ekan. Undaligi tanlashga ham bog'liqimiz yo'q. Kimga shunaqa qo'chqorlar kerak bo'ladigan bo'lsa, hozir reklamalarni chiqarib qo'yamiz. 94lik 116 75 77 telefonlarga murojaat qilishingiz mumkin. Mo'ljal bu yoqdan Tepaqiyatdan kelish. Namangan tumanida. Bu yog'i Xo'ja qishloqdan kelish chorrahamiz. Past tomondan chiqib kelishi Toshbuloq больницasi. Kimga shunaqa qo'chqorlar kerak bo'ladigan bo'lsa, oldi shunaqa narsa bor. mana shu nomerlarga murojaat qilaverasizlar. 5 kishi so'ydi-da. 5 kishi so'ydi.